Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Men taniysizlar, men Hamroh Xurshid, Xalq fondi filialini menejerman. Yangi продукт chiqqan, o'sha продукт bo'yicha sizlar vaqtlaringizni olaman. 302 sonli qaror. 302 sonli qarorda havolangiz bo'lsa, oldinlar УМТ 11 этап dan o'tish kerak edi. Hozir 312 sonli qaror bilan soddalashtirilgan varianti. Bunda 100 milliongacha без льгота, БКП, без залог beriladi. 72 oydan 24 oygacha imtiyoz davri bilan beriladi. Faqat olish uchun ozgina talab bor, 3 oy, 6 oygacha оборот bo'lishi kerak. Foizi tumani toifasidan kelib chiqilgan, jondor to'rtinchi toifaga kiradi, beshta toifa bo'yicha jondor to'rtinchi toifa. To'rtinchi toifadagi tumanlarga 20%dan kredit ajratiladi. Bu agar shunaqa olish istagi bo'lsa, shundan shu chorvachilik yo'nalishi, ishlab chiqarish, barcha sohasi xizmat ko'rsatish beriladi hamda aylanma mablag' bildirish uchun beriladi. Aylanma mablag' bildirish 24 oygacha, 3 oygacha imtiyoz davri bilan beriladi. Agar olish istagi bo'ladigan bo'lsa, deyarli olsa bo'ladi. Faqat tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi ЯТП yo МЧЗ, oilaviy korxona ochgan bo'lsa, shularga beriladi.